assalomu alaykum siz rtv uz kanalidasiz va bugun biz ukrainadagi joriy vaziyatni muhokama qilamiz kursk qarshi hujumidan boshlaymiz bir qator tahlilchilarning ma'lumotlariga ko'ra rossiya qurolli kuchlari gluchkovskiy tumanida deyarli to'liq nazoratni tiklashga muvaffaq bo'lishdi ukraina kuchlari uchun faqat temir yo'l bo'ylab tutan qishlog'i yaqinidagi ba'zi pozitsiyalar va makayevka qishlog'idagi bir necha pozitsiya qolmoqda ehtimol yaqin vaqt ichida ushbu hududlardan ukraina qismlari chiqarib tashlanar sujanskiy tumaniga o'tamiz bu yerda vaziyat murakkabroq mutaxassislar fikriga ko'ra bu hududda bir nechta qozonlar shakllandi ulardan biri tolstoy luk qishlog'i yaqinida ikkinchisi esa algovka qishlog'i va unga yondosh o'rmonda ekspertlar ma'lumotiga ko'ra bu qozonlarda ukraina qurolli kuchlarining ikki batagacha bo'lgan qismi joylashgan bu ma'lumot shimol guruhi tomonidan rasmiy ma'lumotlar bilan tasdiqlanadi hozirda jangovar harakatlar navoiy ivanka qishlog'ida davom etmoqda 12 ikkinchi oktyabrga kelib rossiya qurolli kuchlari bu qishloqning kamida yarmida nazoratni o'rnatgandi kun davomida ayrim pro-rossiyalik tahlilchilar qishloqni to'liq nazoratga olishni qayd etishdi ehtimol yaqin vaqt ichida rus mudofaa vazirligi tomonidan geolokatsiya yoki tasdiq berilishi mumkin shuningdek rossiya birliklari tomonidan Nizhniy Klin qishlog'ida to'liq nazorat o'rnatilgani <imitimati> qayd etildi <imitimati> 11 birinchi va 12 oktyabr kunlaridagi xaritalarni taqqoslasak 11 oktyabr holatiga ko'ra vaziyat noaniq edi ammo 12 oktyabr oxiriga kelib ivanovskiyning qismi va butun nijнiy Klin qishlog'i ustidan nazorat qayd etilgan endi janubiy sharqiy qanotga o'tamiz so'nggi 1 sutka ichida rossiyaliklarning plov qishlog'iga hujum videosi tarqaldi hozirgi vaqtda hech qanday xaritalar yangilanmagan va plov hududidan geolokatsiya mavjud emas ehtimol yaqin kunlarda qishloq rossiya kuchlari nazoratiga o'tadi va ukraina armiyasi gaivu aholi punktiga chekinishga majbur bo'ladi keling endi kursk yo'nalishiga e'tibor beraylik va ushbu mintaqada qanday muhokamalar borligini ko'rib chiqaylik rus bo'linmalarining petropavlovka va severnogacha faol siljishi haqida ham xabarlar bor bu esa harbiy harakatlar teatrining butun strategik holatini o'zgartirishi mumkin slavyon yo'nalishida ham ma'lum bir faollik kuzatilmoqda ma'lumki rossiya federatsiyasi qurolli kuchlari o'z pozitsiyalarini kuchaytirish va ukraina bo'limlariga doimiy bosim o'tkazish uchun chora tadbirlar ko'rmoqda qarama qarshilik chiziqlari yaqinida ahamiyatsiz o'nnashuvlar ro'y bermoqda biroq hozircha biron bir muhim o'zgarishlar qayd etilgani yo'q boshqa yo'nalishlardagi vaziyat beqarorligicha qolmoqda novaaleandrovka va zeleno pol, -Pol o'rtasidagi hududda front chizig'ini tekislash davom etmoqda bu esa hududlarning asta sekin qayta qo'lga kiritilayotganidan dalolat berishi mumkin xulosa qilib aytganda hozirga kelib turli xil ma'lumotlar tushmoqda ular tez tez bir biriga zid bo'ladi va joylardagi haqiqiy vaziyat haqida faol bahslar davom etmoqda harbiy harakatlar haqida hisobotlar turli va ishonchliligini sinchkovlik bilan tekshirishni talab qiladi biroq vaziyat tarang bo'lib qolayotganini va tomonlar o'z harbiy maqsadlarga erishish uchun strategik harakatlarni davom ettirayotganini ishonch bilan aytish mumkin amalda shuni aytish mumkin pakrovsk aglomeratsiyasi uchun jang boshlangan keyinchalik никоlaevka va n o'rtasidagi hududga o'tadi provans va betaraf kartografik xizmatlar ushbu aholi punktlari oralig'ida joylashgan bir qator oporniy nuqtalarning yakuniy tozalanganligini va nikolaevkaning g'arbiy qismida to'liq nazorat o'rnatilganligini qayd etmoqda ushbu ma'lumotlar takrorlayman betaraf va provans kartograflari tomonidan tasdiqlanmoqda keyin esa rus qismlari temir yo'l bo'ylab harakatlanayotgani va bu jiddiy harakatlar ba'zi bir prorossiyalik kartografik xizmatlar va skala 425 yuz alohida shturm batalyoni tomonidan e'lon qilingan video orqali tasdiqlanmoqda ukraina shturmlari ilgari yo'qotilgan hududni qaytarib olishga urinayotganlarini ko'rishimiz mumkin janglar temir yo'l bo'ylab o'rmon yo'lagi atrofida yuz berdi ammo nazoratni qayta tiklashga bo'lgan muvaffaqiyatsiz urinishdan so'ng 425 yuz batalyon bo'sh qoldi va kazaklar ularni evakuatsiya qildi keyin shiyaxga o'tamiz bu yerda rossiya armiyasi asta sekin keyingi hujum uchun plasdarmni tozalamoqda artilleriya zarbalari bu yerda rus shturmlari va artilleriya tomonidan juda samarali va jiddiy tarzda berilmoqda ko'rinib turibdiki yaqin kunlarda harakatlar boshlanadi e'tibor asosan operativ vaziyatga qaratilgan bir paytda ukraina qurolli kuchlari faol razvedka va mudofaa faoliyatini ham olib bormoqda bu esa rossiya texnikasiga dronlar bilan amalga oshirilayotgan hujum kadrlari orqali tasdiqlanadi har ikki tomonning joriy harakatlari strategik jihatdan muhim ahamiyatga ega aholi punktlari va asosiy pozitsiyalar uchun davom etayotgan qattiq kurashni ko'rsatmoqda logistika qiyinchiliklari va doimiy o'q otishlar qo'shinlarni ta'minlashni nihoyatda muammoli qilmoqda bu esa jangovar harakatlarning kelgusida qanday rivojlanishiga ta'sir ko'rsatishi mumkin voqealar hanuz tarang bo'lib qolmoqda va barcha tomonlar o'z pozitsiyalarini mustahkamlashga intilishmoqda shuningdek bo'lajak hujum operatsiyalariga tayyorlanmoqda olib kelingan askarlar guruhining золотое niva hududidan evakuatsiyasi jangovar harakatlar davomida dron yordamida avtomobilning yo'q qilinishi bilan yakunlandi novоdonetsk va золотоя niva yo'nalishidagi barcha ma'lumotlar yaqin orada velikay ya, novлвка tomon harakat boshlanishini ko'rsatmoqda va bu jangovar harakatlar ukrain bo'linmalari uchun nihoyatda muhim ahamiyat kasb etishi mumkin shunisi e'tiborga loyiqki ukrainada yuz berayotgan hodisalarni sharhlayotgan ko'plab harbiy ekspertlar va tahlilchilar tendensiyani qayd etmoqda pokrovsk uchun jang muvaffaqiyatli yakunlanganidan so'ng rossiya bo'linmalari ehtimol g'arbga Dnipro daryosi tomon siljishga e'tibor qaratishi mumkin bu ukraina armiyasi uchun katta sinov bo'lishi ham mumkin bu muzokara jarayonida kuchlar muvozanatini o'zgartirishi va ukraina bilan rossiya o'rtasida ehtimoliy tinchlik bitimiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin aziz do'stlar hozircha shular rtv uz kanali shuni eslatadiki biz dunyodagi har qanday zo'ravonlikni qoralaymiz va barcha tomonlarni zudlik bilan muzokara stoli atrofida o'tirishga va urushni tinch yo'l bilan hal etishga chaqiramiz bizni kuzatganingiz uchun rahmat